assalomu alaykum aziz tintdoshim kanalimizga xush kelibsiz mana bugun sizni bolajoningiz 27 haftalikka o'tdi bu degani siz uchinchi e trimestr ya'ni homiladorlikni uchinchi trimestrga qadam bosyapsiz degani bolajoningiz esa anchagina ulg'aygan anchagina harakatlari ham faollashib boryapti u doim qimirlaganda oyoq tovunlari yoki bo'lmasam qo'llari qorningizda bemalol ko'rinadi homila aynan endi juda judayam kattalashib borgani uchun siz o'tgan haftada olti kilogram vazn yigqan bo'lsangiz bu haftaga kelib siz to'qqiz kilogram vaznga ega bo'ldingiz haftani oxirlariga borib sizni mana shu vazningizga yana uch to'rt hatto besh kilogram ham qo'shiladi bu aynan yigirma yetti haftalikda normal holat hisoblanadi lekin bundan da semirib ketadigan bo'lsangiz albatta ortiqcha vazn ham birozgina muammo keltirishi mumkin o'shaing uchun vazningizga ham e'tibor qarating ana endi homiladorlikni mana shu haftasida bolajoningizda qanday o'zgarishlar ro'y beradi eng birinchi o'rinda uni uzunligi o'ttiz o'ttiz besh hatto o'ttiz olti santimetrgacha yetadi og'irligi esa sakkiz yuz ellik to'qqiz yuz gramgacha yetadi bu vaqtda bolangiz bir kunda umuman yigirma to'rt soat ichida yigirma soat uxlaydi lekin juda judayam ko'pchilikka shunday deb aytganimizda ət aytishadiki yo'q meni bolam uxlamayapti kunduz kunlari ham qimirlaydi kechasi ham qimirlaydi deyishadi bilasizmi sizni bolajoningiz uxlagani bilan ag'anab yotadi u har tarafga ag'anab yotishni juda judayam yaxshi ko'radi uxlab yotganda ham oyoqlari bilan tepib yoki bo'lmasam qo'llarini harakatlantiradi xuddi tug'ilgandan keyin e'tibor qaratganingizda u bu narsaga o'rganib qolgan bo'ladi bemalol yotgisi keladi yotganda ham har tarafga qimirlab yotadi har tarafga ag'anab yotadi xuddi o'shanday bolani qimirlashidan siz qo'rqmang lekin juda haddan ziyod ko'p qimirlagan taqdirdagina shifokorga murojaat qilishingiz kerak chunki homila suvi kamaygan bo'lishi mumkin homilaga havo yaxshi yetib bormayotgan bo'lishi mumkin aynan shu homila suvi kamayib ketmasligi uchun albatta tez tez toza suv so, iste'mol qilib turishingiz kerak ana endi homiladorlikni mana shu muddatida albatta homilada tug'ilish xavfi juda yam katta bo'ladi o'sha uchun ham og'ir mehnatdan og'ir yukdan asabiylashish siqilishlardan ancha uzoqroq bo'lishingiz kerak ba'zilar homila uh, yetti oylikda ham yashab ketadiku deyishadida qo'rqmaydi siqilishdan yoki asabiylashishdan homilasi tug'ilib qolishidan lekin unutmang homila mana shu haftasida tug'ilgani bilan yashab ketgani bilan tabiiy muhitda u yashab ketolmaydi yashab ketishi uchun albatta unga sun'iy havo yuborish kerak aynan qorinda qanday muhit bo'lsa xuddi o'sha muhitni bolaga yaratib berish kerak albatta buni shifokorlar sizga yaratib beradi bunday muhitni chunki aynan farzandingizni ichki organlari ichki tizimlari endi faoliyat yurita boshlagan lekin shunchaki tabiiy muhitda ular charchab qolishi mumkin faoliyatini to'xtatib qo'yishi mumkin o'shaning uchun ham bu vaqtda judayam ko'pchilik homilalar yashab keta olmaydi chunki bolajoningizni immunitet tizimi ham aynan mana shu -e davrdan o'z faoliyatini boshlaydi -e aynan har xil kasalliklarga allergik kasalliklarga qarshi kurasha -e oladi har taraflama immunitet tizimi mustahkam o'rnashgandan keyin butun organlari mustahkam o'z faoliyatini yuritgandan keyingina homila o'z vaqtida tug'ilgani yaxshi ana endi homiladorlikda mana shu haftasida nimalar iste'mol qilgan yaxshi eng birinchi o'rinda albatta allergik reaksiya keltirmaydigan chiqarmaydigan mahsulotlar iste'mol qiling chunki bu muddatda sizda har xil allergiyalar toshmalar toshib ketishi mumkin keyingi o'rinda albatta kam kam tez tez uh, iste'mol qilishga o'rganing ovqatlarni keyingi o'rinda albatta jig'ildonni qaynatadigan yog'li taomlar umuman mumkin emas ana endi homiladorlikni mana shu haftasida judayam ko'pchilik ayollarda bel og'rig'i vujudga kelganligi uchun ham umumiy sirik analiz topshirish tavsiya etiladi chunki aynan mana shu analiz javobiga qarab sizda muammo nimada ekanligi ya'ni buyraklarda qandaydir muammo bormi aynan o'shalar aniqlaniladi va sizga kerakli dori darmonlar tavsiya etiladi keyingi o'rinda albatta umumiy qon analizi ham topshirishingiz kerak ana endi judayam ko'pchilik ayollar so'raydi men homiladorman makiyaj qilsam bo'ladimi mumkinmi mumkin emasmi albatta mumkin aynan mana shu haftadan boshlab siz bemalol o'zingizga qarab chiroyli bo'laversangiz bo'ladi avvalgi haftalarda esa yengil makiyajlar mumkin bo'lgan bo'lsa albatta bu haftadan boshlab makiyajlar bemalol istalgancha qilishingiz mumkin eng muhimi sog'ligingizga bee'tibor bo'lmang bugungi ma'lumotim ham albatta sizlarga foydali bo'ladi degan umiddaman kanalimga obuna bo'ling va albatta sog' va salomat bo'ling